Atrof muhit uchun 7 ta eng katta xavf. Bugun biz atrof muhitga tahdid solayotgan 7 ta eng katta xavf haqida gaplashamiz. Nisbatan kamroq tashvishli bo'lganidan tortib eng xavflisigacha. E'tiboringizga bugungi kunda duch kelayotgan top 7 ekologiya muammoni havola etamiz. 7-o'rinda haddan tashqari ko'p baliq ovlash. Baliqlarning haddan tashqari ko'p ovlanishi ularning populyatsiyasi keskin kamayib ketishiga olib keladi. Bu muayyan turlarning butunlay yo'q bo'lib ketishiga va ekosistem muvozanatining buzilishiga sabab bo'lishi mumkin. Shuningdek, ortiqcha ovlash tirikchiligi baliqchilikka bog'liq jamoalarda iqtisodiy va ijtimoiy muammolarni keltirib chiqaradi. 6-o'rinda o'rmonlarning kesilishi. O'rmonlarning kesilishi bu daraxtzorlarni yo'q qilish va ko'plab tirik jonzotlarning tabiiy yashash muhitini barbod qilish jarayonidir. Daraxtlar havodagi karbonat angidrid gazini yutib, kislorod ishlab chiqarishda juda muhim rol o'ynaydi. Ularning kamayishi esa atmosferada parnik gazlarning ko'payishiga sabab bo'ladi. 5-o'rinda suvning ifloslanishi. Suvning ifloslanishi turli kimyoviy moddalar yoki chiqindilarning suv havzalariga tashlanishi natijasida yuzaga keladi. Bu suv osti dunyosiga zarar yetkazadi va suvni iste'mol uchun yaroqsiz holga keltirib qo'yadi. Ifloslangan suv inson salomatligiga ham jiddiy ta'sir qilib, teri kasalliklari, infeksiyalar va hatto saraton, ya'ni rak xastaligini keltirib chiqarishi mumkin. 4-o'rinda havoning ifloslanishi. Havoning ifloslanishi zararli moddalarning atmosferaga ajralib chiqishi tufayli sodir bo'ladi. Bu nafas yo'llari muammolari, yurak kasalliklari va saratonning rivojlanishiga zamin yaratadi. Bundan tashqari, havoning ifloslanishi iqlim o'zgarishiga ta'sir ko'rsatuvchi asosiy omillardan biridir. 3-o'rinda iqlim o'zgarishi. Iqlim o'zgarishiga atmosferaga karbonat angidrid va metan kabi parnik gazlarning me'yoridan ortiq ajralishi sabab bo'ladi. Bu global haroratning ko'tarilishiga olib keladi. Natijada to'fonlar, suv toshqinlari va qurg'oqchilik kabi tabiiy ofatlar ko'payadi. Iqlim o'zgarishi ekosistemlarimizga zarba berib, ko'plab turlarning yo'q bo'lib ketishiga sabab bo'lmoqda. 2-o'rinda plastik bilan ifloslanish. Plastik chiqindilar atrof muhit, ayniqsa okeanlarimiz uchun ulkan xavfdir. Ular dengiz jonzotlariga zarar yetkazadi va oxir-oqibat oziq-ovqat zanjirimizga ham kirib boradi. Plastikning parchalanishi uchun yuzlab yillar talab etadi. Demak, bu chiqindilar kelgusi avlodlar davrida ham tabiatda saqlanib qoladi. 1-o'rinda esa bioxilmaxillikning yo'qolishi. Bu atrof muhitimiz uchun eng dahshatli tahdiddir. Bioxilmaxillikning yo'qolishi sayyoramizdagi tirik organizmlar turli-tumanligining keskin kamayib ketishini anglatadi. Ushbu inqirozga ro'yxatdagi boshqa muammolar, o'rmonlarning kesilishi, haddan tashqari ko'p baliq ovlash va ifloslanish sabab bo'lmoqda. Bioxilmaxillikning yo'qolishi sayyoramizga qayta tiklab bo'lmaydigan zarar yetkazishi va hatto insoniyat sivilizatsiyasining halokatiga olib kelishi mumkin.